Assalomu alaykum aziz bolajonlar. Karantinda uyda zerikib qolmadingizmi? Bugun biz sizlar bilan onlayn faoliyatimizda gullar rasmini yasashni o'rganamiz. Buning uchun bizga oddiy qog'oz salfetka, kilay, ip, qaychi hamda rangli qog'ozlar kerak bo'ladi. 4 ta salfetkani olamiz, keyin uning teng o'rtasidan qirqib olamiz. Mana qirqib oldik. Endi ularni ustma-ust taxlaymiz. Va ularni buklaymiz. Bolajonlar, karantinda ota-onalarimizga yordam beryapmizmi? Mana yozgi sog'lomlashtirish oyimiz ham boshlandi endi. Albatta, ota-onalarimizning so'zlariga quloq solishimiz kerak. Mevalarni yuvib yeyishimiz kerak. Bo'lmasa, qornimiz og'rib qoladi. Mana buklab ham oldik. Endi uning teng o'rtasidan ip yordamida bog'lab olamiz. Mana buklab ham oldik. Endi qog'ozning ikki burchagini yelimlab olamiz. Endi bularni birin-birin qatini ochib chiqamiz. Mana gul shakliga keltirib oldik. Ana endi bunga nodasini qistiramiz.
nudasini ham qistirib oldik. Endi uning yaproqchalarini Mana bolajonlar, chiroyli go'rimiz ham tayyor bo'ldi. Ana bolajonlar, endi buni sizlar uyda onajonlaringiz, opajonlaringiz yordamida yasab o'rganib olasizlar. Keyingi onlayn faoliyatimizda ko'rishguncha xayr deb qolamiz.